2 milyonlar olsa 20 faizini alamız. 20 faiz. 20 faiz degani yani bu mana shu ishlayotgan ishchilar, ish haqqini olamiz. Va bu yerga iib to'dalab qo'yish shart emas, birdan olib boramiz, joylashtirib qo'yib kelaveramiz. Bittadan birdan olib borib qo'yib kelaveramiz. Hamma bo'yimlarimizni berilamizmi? Sroshnoga. Sroshnoga desa qivera olamiz. Demak, ish soatni ko'paytirar ekansiz. Ish soatni ko'paytiramiz, kech turmush ham bo'ladi. Yo'llarimiz ravon, vobshe chiroyli tarzda mana asfalt, yangi asfaltlar qiringan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hamma-hammaga. Aziz vatandoshlar, hurmatli do'stlar, Samarqand viloyati Pazarg'on tumani, demak, Juma Ulim mahallasiga biz shu o'zimizning mahallamiz. Akalar bu yerda ustaxonaga keldik. Avvalambor aytib o'taylik, 31 dekabr hammani kirib kelayotgan 2020 yil hammaga qutlu kelsin. Alloh taolo hammamizga bir barakotli kelishini Alloh nasib qilsin. Akalarim, bugun sizlarga ko'pchilik so'raganda darvoza narxlaridan bitta video qilgan uka deganda, mana o'zimizni mahallamizda ishonchli akalar o'rtaga misol meni tashlasangiz, men ham turib beraman. Ishonchli va sifatli narsalar yasaydigan akalarimiz bor. Akalarimiz misol aldab ketadigan bo'lsa, men shu yerdaman akalar. Ishonchli akalar, bir ochiq ko'ngil o'zimni akalarim, yaxshi insonlar. Darvoza yasayapti akalar, shu darvozani hozir batafsil ma'lumotlarini biz sizlarga berib o'tamiz. Hozir mana reklamalarigacha bor, mana. Reklamalarigacha. Mana bitta boks, bu ikkinchi boks, bu ikkinchi boksda ham xudo xolasiga ishga tushiramiz deb nima rejasida bor. Ish faoliyatlarini hozir qancha vaqtdan beri, demak, qancha vaqtdan beri yasalyapti, stajlarini hammasini aytib o'tamiz. Staji o'zi men 2010-20, demak, Rossiyadan kelgan bo'lsam, 2020dan buyog'i akalarimiz ishlagan, undan oldinchi. Hozir so'rab o'tiramiz, so'rab o'tamiz, necha yil avval Rossiyalarda ham ishlagan akalarimiz Suvarka bilan. Batafsil ma'lumot beramiz. Unda bo'lsa kanalga obuna bo'ling, ekran oldiga yaxshilab o'tirib oling. Akalar, hammaga omad, sog'lik, salomatlik. Unda bo'lsa o'zingizlar mana, demak, bu tomondan Juma tomondan Kirpka tomon kirib kelamiz. Kirp ilm va birganiga buriladi. U yog'i Sanchuqul mahallasiga o'tadi. Demak, Sanchuqulga ham burilmaymiz. Demak, birgani ham emas, ilm mahallasiga o'tib kelamiz mana. Bu tomondan kelish Mevali yo'li bilan kirib keladi. Akalarimiz nomerlarini qoldiramiz sizlarga. Demak, qo'ng'iroq qilib yengilgina kelishlaringiz mumkin bo'ladi. Hurmatli do'stlar. Hurmatli do'stlar, mana endi bu yerda hozir birinchi boks va ikkinchi boks. Hozir ish faoliyati ikkinchi boksda bo'lyapti. Mana bu yerda ustakalarimiz ishlayapti. Hozir so'rab o'tamiz. Hormayizlar, assalomu alaykum. Alaykum. Charchamayapsizlarmi? Kayfiyatlar? Hormayizlar endi. Kelgan? Keldik ko'p. Rahmat, o'zlaringiz yaxshimi? Ko'pchilik obunachilarimiz aytayotgandi, bir shu darvoza narxlaridan, ko'pchilik eshiklardan, temir eshiklardan ham video qilgan deydi. Mana keldik bizlar savollaringizga. Endi bir qisqacha bir ma'lumot. Bu ish faoliyatiga qancha bo'ldi? Boshlaganlaringizga. Boshlaganimizga 2 yil bo'ldi. 2 yil bo'ldi. Ha, 2 yil bo'ldi. 2 yil bo'ldi, demak. 2 yildan beri qancha buyurtmalar yetkazib berdik, sonini ham bilmaymiz. Shu 100 dan oshib ketdi. Demak, 2 yildan buyog'iga, demak, shu ish bilan shug'ullanasiz. Xohlaganda eshik, reshatkalar ham yasab berishimiz mumkin. Reshatkalar ham yasab beramiz. Qisqasi mana shu temirdan bo'ladigan nima bo'lsa, hammasini qo'ldan kelgancha yasab beramiz. Endi demak, instrumentlar bilan biz xos tanishib o'tamiz, tanishtiraman. Kim pomadlarimiz ham? Kim pomadimiz ham? Kim pomad? 220 ga ishlaydi. 220 ga ishlaydi. Hozircha 220 ga ishlayapti. Ammo buni kattasidan olish niyat bor. Demak, 220 ga mana bolgarkalar instrumentlari taxt, shunday taxt, kichkina, lekin katta emas. Demak, bu yoqda instrumentlar hammasi turadigan. Bu hozir nechiga necha darvoza qurilyapti? Buni balandligi 4.30 bo'lyapti. Demak, skeleti bu, 4.30. Eniga 3.95. Demak, eniga 3.95. Balandligi 4.30. Chunki joyi 4 metr bo'lgan, shundan 5 sm'dan 10 sm'gacha sal kichikroq olishimiz kerak. Darvozani kichikroq qilishimiz kerak joyiga nisbatan. Bu hozir joylashish uchun. Bu darvozamiz qanday, nima desa bo'lar, kistabobmi, o'rtachami yoki baland narxdagimi? Bu kistabob darvoza bu. Men hozir mana shu nima dedi, mana bu gullik listlarimizni bir olib boringda bir yaqinroqdan. Mana bu yigit svarchikimiz orqasida turibdi. Demak, bu listlarimiz hozir nechiga necha ekan bu? Hamyon bo'lib, demak, ha? Ha. Bularni hozir tayyor listlar. Ha,
Bu tayyor listler demek. Bu tarafta aksine yapalım. Bu tamamda demek tayyor listler bu. Hamas indi şu darvaza gel mi? Şu darvaza gelip kilitirilgen. Şu darvaza gelip kilitirilgen egen bana. Demek bu hazır materyali en yukası mıydı? Ne diyorsun? Bu en yukası mı? Bu orta çapır yaptı. Bunu şu küçük kündüzdeki narkı neydi ama bana şu darvazanın 40 kvadrat metrini 600 milyon ol yapıyoruz. Aha. Hemen arsası uzunumuzdan hızmatımız geçe şunu içi de bulalım. Demek kvadratı 600 bin sümden darvazanı. 600 bin sümden bu urtaçası. Yani hem arzan olarak kalan değilse bu darvazanız hazır yupkalaşadı. Yupkalaşadı diyeceğimiz ne masal? Bana bu profiller yupkalaşadı. Akat profilde bulurken de değil. Hazır 600 bin sümlük darvazanız ki bana şunge. Az bunlarda zengi tozalanan profiller var. Tozalanma gelinleri var. Hali bunlar yanına kayıtlattın kurup çıkalımız da. Bana şu 600 binlik darvazanız ki profilin kalınlığı 1.5. 1.4, 1.5. 1.4'den kem olmaydı. 1.4, 1.5 demek. Bunu düşünüyorlar, düşünüyorlar. Bu stakeler olsa, düşünüyorlar insanlar. Eğer bu ortaçası, demek bundan yukaları buladıken olsa? Bundan yukaları buladıken olsa ki 1.2'lik, 1'lik profillerden, 1.3'lik profillerden işler çıkıyor. Doğru geliyoruz. Çünkü bir de işletken işçiler şahıs çıkmıyor galiba. Şunday bolat da kimdir arzanır akıldır hemen çiğin ütiğin dedi indi bu üzbikçilik. Şunday savdalaşı bu arada. Hemen kıstasıya karıp bir anız. Asasen büyürtme için üzüge bağlı. Darvazasının kendi buluşu. Şimdi bana bu listeyi bir kayıttan alayım. Bana şu narsanı, bana şu listelerde, bana bu görüp durganlarınızı. Şu özümüz, hükümetimiz, devletimizden halklık istasyonu moslap çıkarıp bir yapıyoruz. Şunlarda? Ha, tayyor kapman şu güller olurken. Bize fakat bunu razmirlerini kesip, doğrulup, çöyüge çöylaştıramız. Onu çöyüneyim buralım. Bana şu katakçeler, şuları çöylaştırıp çıkarmız bu arada. Şu skiletke ha? Skiletke yakışılıp, sıvar yakılıp. Sıvarkilere bana acayip bol yaptı yani. Kıyıl işler yayınlar bana. Bana bunlarını alayım bana. Bu iki çiftini kuyup kuyup ortağınıkin şifakulofka bilen yapış diyenlerse yok. Soluk kuyuladı amacayı. Demek şifakulofka bu onunca vakitlerde yok. Yok. Diğer bir şifakulofka işletmezsiz ki hareket kılalımız. Stakiler ya. Şifakulofka diyenlerse bu avtomobilni shpakolovka ishlatiladi. O'zi hamma ustalarim shunaqa qilishadi, lekin iloji boricha ishlatmagan ma'qulroq deb hisoblaymiz biz. Sababi chiroy bergani bilan ertaga vid nima sifatini qochiradi. Demak. Mana o'zi kimlar kelyapti. Aka endi hozir masalan mana shu darvozamiz necha pulga tushadi dedingiz? Mana shu darvozamiz 10 million so'mga tushyapti. O'zimizda mahalliy holimizdan zakaz olganimiz uchun umumiy bo'lgan savdodan 200 ming 100 ming atrofida o'tib qo'yaryapmiz. Ha, shu aytilgan narx. Aytilgan narxdan. Shu aytilgan narxdan demak 100 ming 200 ming o'tib beramiz. Endi oporish ishlari, dostavkalar, joylashtirishlar qanday bo'ladi? Hammasi ichidami? Hammasi ichida. Darvozani faqat qulf kalitib berib kelamiz. Qulf kalit kraska hammasini bir qo'ldan chiqarib, ustanovka qilib berib kelamiz. Ochilib yopilishlarini nazorat qilib. Plus bundan tashqari 6 oygacha kilitlarimizda agar birinta darvozasida muammo chiqadigan bo'lsa bemalol murojaat qiladi. Borib xato kamchiliklarimiz bo'lsa to'g'rilab keladi. Bepul. Bepul, ha, u shu savdomiz ichida 6 oygacha. 6 oygacha garantiyasi bor demak, ha. Endi kimdir 3 yilga, 1 yilga garantiya deb yotadi. Bu endi nima deydi? Bir odamzod uyiga bir narsa sotib oladi, mashina sotib oladi, kimdir ha. Kimdir bir uyiga mebel sotib oladi. Bu ishlatilgandan keyin bu narsa ham eskiradi. Albatta, ishlatilgan. Ishlatishga ham bog'liq deysiz. Ishlatishga ham bog'liq. Asosan shuni klientlarga tavsiya qilamiz. Tutayotgan narsangizni avvalo tuting.
Endi asosiysiga o'taylik. Hozir misol aka mana shuni ich xil narxda qilib chiqarib berishingiz mumkin. Qalin bo'lsa qimmatroq. Qalin. Bu o'rtachasi bo'ladigan bo'lsa, o'rtachasi. Eng arzonini ham qilib berishingiz mumkin, uni garantiyalar qiyin. Unga garantiya qo'yish qiyin, chunki shamolda nima bo'lganda yo bir silkinganda qishayib ketishi mumkin. Ularga garantiya qo'yish qiyin. Mana shu asosan o'rtachasidan qilyapsiz. Asosan o'rtachasidan. Misol tariqasida bu hozir o'rtachasi 600 ming so'm kvadrati bo'ladi, to'g'rimi? Agar eng arzoni bo'ladigan bo'lsa, eng arzoni bo'ladigan bo'lsa shu 550 mingdan qilamiz. 550 ming so'mdan. Qimmatiga keladigan bo'lsa, qimmatiga keladigan bo'lsak 660 mingdan boshlab 700 minggacha qilib beramiz. Ha, u listlardan bo'lib ketishi mumkin. Balandligi u listlardan. Yo'q, maqsadda mana shu narsa bo'lardi. Faqat mana bularni qalinligini qalinroq qo'yamiz. Yani hozir 1.5 dedim ki 1.7 1.8 2likgacha faqat profilda demak profilda almashadi. Ya mana bu listlarda ham almashadi. Mana bu listlarda ham almashadi. Hozir mana buni bizga 1.2 deb bergan, to'g'risi 1.2lik deb bergan, bu 1.1 chiqadi o'zi. 1.2 deb nima qilgan? Bu hayvon aytish shart emasdir balki, lekin 1.2 deb bergan. Buni chist 1.2ligi ham bo'ladi. Chist 1.2ligi bo'ladi. Bo'lmasa sal qimmatroq. O'zgina shularda ham, demak, ana shularda ham narxlarini misol qo'shilib ketaveradi, to'g'rimi? Qo'shilib ketaveradi. Hozir aytyapsizki, 650 ming so'mdan bo'ladigan bo'lsa, bular ham o'zgaradi. Bular ham o'zgaradi. O'zgaradi. Kartasi har tomonlama yuqori. Bazamizni almashtiramiz unda. Biz 650 mingdan 700 minggacha atrofida buyurtma oladigan bo'lsak, buni olib kelayotgan bazamizni o'zgartiramiz. O'zgartiramiz va boshqa bazadan olib kelamiz. Demak, yaxshisi kartasiga javob beramiz. Demak, tumanda mana shu Samarqand viloyati bo'yicha olurasiz. Viloyatlarga hali chiqib ko'rganmiz, yoniki tuman bo'yicha qo'yib beribmiz. Mana shu demak, Pazdorg'om tumani bo'yicha xohlagan joyiga borib yasab, endi aka ko'pchilik musofir yurtda bo'libdagini uyda misol akalari yoki bir qarindoshlari yo'q bo'lib turib, siz o'zingizga murojaat qiladi. Telefon raqamingizni qoldirganmiz aka. Ular qanday bo'ladi aka? Misol sizga taklif kiritsam, misol aka mana shu darvozani menga yasab bering deb sizga faqat rasmini yuborsa-yu, birani berish kerak bo'ladimi? Endi buyurtmani olayotganimizda nima deydi? Kafolat pulini olishimizga to'g'ri keladi. Aha, demak, kafolat puli olish kerak. Ya'ni zakalat deymiz. Zakalat pulini olamiz. Qisman. Masalan 10 ming darvoza bo'ladigan bo'lsa, endi qancha ko'p kafolat pulini bersa, umumiy puldan shuncha kamayaveradi. 10 million bo'lsa, masalan 5 millionni bersa, 50% egasida turadi. Qolganini biz o'zimiz hisobimizdan bitirib olib borib beramizdagini darvozani ustanovka qilgandan keyin joylashtirib demak beramiz. Keyin qolganini hisobda qiladi. Misol sizlarda bir narsaga ham ish bo'ladimi? Hafta, 10 kun yoki 1 oy? Ha, 1 oygacha qilib beramiz. 1 oygacha? Hozirgi ishonchli inson bo'lsa 1 oygacha. Zalog puli endi 10 millionlik misol darvoza bo'ladigan bo'lsa, qancha berish mumkin eng kam miqdori? Eng kam miqdori agar ustanovkadan keyin 1 oy nasiya qilay desa, 50%ini olamiz. 50%ini? Ha, 50%ini olamiz. Demak 50%. Agar olib borib ustanovka qilib bo'lgandan keyin deydigan bo'lsa, 1 million, 2 millionni demak bersa ham bo'ladimi? Ha, agar ustanovkadan keyin birdan hisob kitobini to'g'rilab beraman desa, 2 milliondan olsa 20%ini olamiz. 20%. Ha, demak 20% degani, ya'ni bu mana shu ishlayotgan ishchilar, ish haqqini olamiz. Tushunarli. Chunki agar darvozadan biron bir kamchilik chiqib, nima bo'lgan davrda qilgan insonlar mehnati unga singyapti, bularni shaxsi arizatini olinishi kerak. Arizat olinishi kerak. Shu tomondan. Demak, buni xudo xolasa, aka endi qancha vaqtda bu darvozamiz bitadi? Bitta darvoza. Agar boshlaganimizga 2 kun bo'ldi. Aha. Ishlagan kunimiz 2 kun. Xudo xolasa, yana 3 kundan keyin to'liq 3 kun o'tgandan keyin bu joyiga borib quriladi. Nasib bo'lsa, endi bunday da bizda hozir tayyor darvozalarni yo'qligin sabab biz bitiramiz. Ustanovka qilamiz. Ustanovka qilamiz. Bitiramiz, olib borib ustanovka qilamiz. Buni ham endi xudo xolasa shunday qilamiz. Agar o'tkir kelsangiz, shuni boramizdagini ustanovka qilingan holatida bir syomka qilamiz. Ha, qisqasi bu yerda hozir darvozalarimiz yo'q deganingiz, kecha o'tgan kunimda men borganim o'zi bir joyda siz ustanovka qilayotgandingiz, to'g'rimi?
Bak bir yerde iyi tutalım koyuşa şart ama buradan aparamız zöylaştırıp koyup geliyoruz. Senden buradan aparıp koyup geliyoruz. Ama böyle. Oraya mesela masanızı kurtulmuyor mu? Yağmur gerçekten kurtulmasa taşkanla bakıysa darmazalar bize. Ha demek ha hozir şu sebepten. Ha kraskalar hem şartı uzda buluyordu. Kraskanı şehirde kılamız biz. Şehirde. Şehirde kılamız. Eğer hiç imkanı bulmagan dağdırdı, joyu kabar kılamız. Yani imkanı bulmagan diyeceğimiz değil mi bu? Uzak joyga ketib, yirik darvoza bo'lsa, unda boramizdan joyda qilib beramiz. Mana hurmatli do'stlar, akalarimiz batafsil ma'lumotlarni aytib o'tyapti. Mana darvozalar har xil usulda va xohlaganingizdek, misol siz internetda topingki, qanaqa darvoza kerak. Misol tariqasida. Akamiz Telegram raqamlarini qoldiramiz. Telegramlariga tashlaysiz, sog'liq pullarini berib, batafsil mana shunday darvoza kerak, mana shunday kvadratda. Demak, aka misol kvadratini aytsa bo'ldimi yoki uyini borib ko'rishlaringiz kerakmi? Darvozalarni o'lchaysizmi? Darvoza xonasini. Agar mana shu tumanimizda bo'lsa, borib joylarni o'lchab kelamiz. Birinchi o'lchab, keyin aka bilan maslahatlashgan holda, demak, boshlaymiz ishdan. Shunday ham. Demak, ishni ana shunday boshlaymiz deyapti. Mana akalar ishonchli insonlar, o'rtada men kafolat beraman. Mana garantiya deyapti. Garantiyalarga men sherdaman. Akalarim bo'ladi o'zimizni mahallamizdan. Mana bu yerda hozir varid qilingan, demak, bulari o'zi tayyor bo'lib qoldi, mana shu katakchamiz. Endi mana tachit qilib tozalab chiqish kerak, lekin hali qilinmagan. Hali endi demak ish ketyapti. Aka sroshniga desa mana shunday katta darvozalar 3 kun ichida tayyorlab beramizmi sroshniga? Sroshniga desa qibir olamiz. Demak, ish soatni ko'paytirar ekansiz. Ish soatni ko'paytiramiz, kechqurun ishlashga ham to'g'ri keladi. Demak, oqshom ishlashga ham to'g'ri keladi deyapti mana akalarimiz. Mana hurmatli do'stlar, qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni berib o'tayapmiz. Tayyor holatlariga ham chaqiraman deyapti. Qisqacha bitta video roligini ustanovka qilingan joyda biz qo'yib beramiz. Mana ishxonalar ikkinchi boksda ham xudo xolisa ishga tushiramiz deyapti. Bu yerda darvozalar nimaga kam, nimaga bitta darvoza turibdi deb aytishlaringiz mumkin. Hozir ustakalarimiz aytdiki, demak, bu yerda turadigan bo'lsa, darvozalarimiz yomg'ir, qor bo'lyapti hozirgi kunda. Buni shunday chiqarsa tashqi tomonga, demak, zang o'tirishi mumkin. Joyda kraska qilaman desa, almashtirishga to'g'ri keladi tashqari. Demak, sizlarga eng osoni olib joylashtirasa va ikkinchi ishni boshlash. To'g'rimi? Demak, akalarimiz bir ishni ko'rib, ikkinchisini, demak, keyin boshlaygan. Oxirgigacha tugatib. Akalarimiz mana, aka telefon raqamlaringizni qoldiraylik. Telefon raqamim 90lik. 90lik kodi bilan 477 11 57. Hozir siz o'zingizda ham rasmlar bor-a, demak, yasagan darvozalaringiz. Shuni qoldiramiz, demak. Bo'ldi, demak, buni videodan keyin sizga nima qilib beraman. Xo'p. Mana akalarimiz, manzilni ham aytib o'tdik. Akamizga qo'ng'iroq qilasizlar. Hech bo'lmaganda, agar tusha olmasangiz, menga telefon qilsalaringiz ham bo'ladi. Yo'llarimiz ravon, vobshe chiroyli tarzda mana. Asfalt, yangi asfaltlar qiringan. Demak, shunday qilib hammaga sog'lik salomatlik, ola kayfiyat. Bu yerda kachalalar ham yasilyapti. Kachalalar bular buyurtma olganmiz. Bu faqat shunchaki qilganmiz, bizga interes. Ha, o'zingizga qiziqqan, bolalarga. Qiziqish uchun qilganmiz, lekin asosiy klientlarimizga qilib yetkazib berganmiz. Demak, asosiy klientlar kelsa qanaqa kerak bo'lsa shu, demak, kerak bo'lsa buyurtma beradi. Buyurtma berib o'tiramiz. Foto suratini olib keladi, shunga qarab qilib beraveramiz. Mayli aka. Kataloglarimiz bor. Kattakon rahmat. Kataloglaringizda, demak, topilmadi, ha? Qayerdadir yotgan. Shunday. Aka, ishingizga omad. Mana akamiz bilan gaplashdik. Rahmat sizga. Mayli.